Oradakiler sarguzashdi. İltimos, izoh bersangiz. Qo'yib yuboring, yo'l bering. Nari turing, asalim. Darvoqa, soch turmagingizga ehtiyot bo'ling. Men haqiqatgo'y Lawrence bo'laman. Ha, televideniyadagi lotto bozlar qiroli. Katta ketmang, Magdak. Asl maqsadingiz nima? Nima demoqchisiz? Bino ostida nesi borligi rostmi? Yo'q. Shahar kengashiga pora berdingizmi? Yo'q. 14-chi kuni kechasi qayerda edingiz? Eslolmayman. Ana! Nima, ana? Tan oling, o'rdaklar hisobidan yana foyda ko'rmoqchimisiz? Quroq gap, bitta ham dalil yo'q. Dalilga hojat yo'q. Biz televideniyadamiz. Janob Magdak, bu maxfiy kelishuv edimi? Bu tomonga qarang, saylovchilar bilishni istaydi. Shahar kengashdan haqiqatgo'y Lawrence. Bir oydan beri men haqimda televizyonda gapirasan. Asl maqsading nima o'zi? Reytingni oshirishim kerak. Siz esa shahrimizning eng katta yangiligi bo'lasiz. Agar yangilik yomon bo'lsa, televizyon uchun bu juda ham yaxshi. Darvoqa, shlapangizni ehtiyot qiling. Agar xazina xonamga biroz sho'ng'masam, anava muxbirni mayib qilib qo'yishim aniq. Mezonta bo'lmang, bolajonlar. Bu yerda sizlar bir dunyo dastxat olishingiz mumkin. Faqat ular avtomatik dastxat bo'ladi. Mana shunaqasi qulayroq. Xayrli tong, janob Magdak. Bolalar, bu meni boshlig'im, janob Magdak. Televideniyadagi boshlovchi bolalarni shirinligini olib qo'yasiz dedi. Sen bunga ishonasanmi? Televideniyada ko'rsatishgan ekan, demak bu haqiqat. Otoch. Oradaki robot meni qutqar. Xafa bo'lmang. Bu kichkinagina shaytonchalar chap oyoqdan turganga o'xshaydi. Sizni qayerga yetkazish kerak, janob Magdak? Uyimga tashlab qo'y. Ko'z ochib yumgunizcha uyda bo'lasiz. Qaroqchi Scarlett, seni yog'da qovursin deb buyruq bergandim-ku. Ha, ammo yog' toshib ketdi, Don Krisko, urushamizmi? Urunur! Sol! Bu niyatsiz yonlanma yozuvchilar men haqimda bo'lmag'ur gaplarni to'qib chiqarmoqda. Kechirasiz bolalar, ishim bor edi. Beayov ishbilarmon muhim siyosiy shaxsga aylanmoqda. Aytishlaricha aslida Scrooge Elvis ismli xorijlik josus ekan. Tekshiruvning 12-chi qismini bugun tomosha qiling. Scrooge Magdak bu tahdidmi yoki xavfmi? Scrooge amaki, ishlaringiz 5-ga o'xshamayapti. Seniki ham 5-ga o'xshamayapti. Nega? Negaki maktabdagi bolalarning ayrimlari siz haqingizda bo'lmag'ur gaplarni qaytaradi. Xo'p, biz sizni himoya qilmoqchi edik, keltegi edik. Rahmat bolalar, ammo men sinfdosh bilan mushlash tarafdori emasman. Eng yaxshi qurolingiz boshingiz. Biz ham shunday fikrdamiz. Bu betayin jurnalist barchamizni xavf-xatarga soldi. Barcha ayblovlari asossiz ekanligini isbotlab beraman. Juda yaxshi. Ungacha kino ko'rib tursak maylimi? Ha, mayli. Hammasi yaxshi. Nima qilish mumkin? Nima qilish mumkin? Nima? Ya, bu kim bo'ldi? Bu qaroqchi Scarlett. U doimo niqobda bo'lib, ayol va bolalarni qutqarib yuradi. U xalq sevgan qahramon, ammo bu faqat kinoda bo'ladi. Balki shundaydir, lekin aks ham bo'lishi mumkin. Va nihoyat haqiqiy olmos. Menimcha bu oddiy shisha. Biroz vaqt o'tib, bu shisha bizniki bo'ladi. Qo'lqop, mana qo'lqop. Uskuna! Uskuna! Eng kuchligini ishlatib ko'ramiz. Unga yetadigani bo'lmasa kerak. Uni oyijonim tayyorlaganlar. Qolganini o'zim yeb qo'yaman. Ehtiyot bo'l. Bu moddaning 1 gram ichingni kuydirib yuborishi mumkin. Qo'rqma! Orqaga! Bu nimasi? Ya, bu nimasi? Hech narsa, yigitlar. Sizlarni qo'rqitib yubormadimmi? Ya, sen kimsan? Men niqobdagi o'rdak bo'laman. Siz qo'lga olindingiz. U qilmagan. Qani barzangi, undan qiymali go'sht tayyorla. Ayo!
Bas, onu kolga aldın. Sen maskara boz musan? Aksinçe, sizler bor joyda hazil huzun avjida. Ahmoq bola, hozir quloqlaringni uzib olaman. Esurbet. Men qo'lga olingan bo'lsam kerak-a? Voy, oyijon. Aka-uka gaflar, yaxshilikcha taslim bo'ling, aks holda. Taslim bo'ldik. Bizni qutqaring. Iltimos, bizni olib keting. Sizlarga nima bo'ldi, yigitlar? Gap shundaki, janob ofitser, ularga dam olish vaqti yetib kelganini unuttirib qo'ydim, xolos. Bunisi kim bo'ldi? U o'zini niqobdagi o'rdak deb tanishtirdi. Qamoqxonaga bizni olib borasizmi yoki o'zimiz ketaveraylikmi? Kinavering. Xayrli oqshom. Vint niqobdagi o'rtak aslida Scrooge McDuck ekanligini hech kim bilmasligi kerak. Kechirasiz, siz uchun menda deyarli hammasi tayyor. Zarbali tasma, o'rdak uzugi, yadroli pinset. Lazer nurlarini ko'paytirish uchun yangi elektr zanjir o'rnatdim. Uni qo'llash juda ham oson. Mana, qarang. Vint. Bilaman. Takomillashtirish kerak. Maxsuson, minnador fuqarolar niqobdagi o'rdakni qarshi olishga tayyor. Rahmat senga. Uchiga chiqqan jinoyatchi sifatida niqobdagi o'rdak haqidagi fikringiz qanday? U juda ham ajoyib. Va ser mulozamat. Ko'ryapsizmi, hattoki jinoyatchilar niqobdagi o'rdakni yoqtirib qolgan. Niqobdagi o'rdak xuddi Scrooge McDuck singari xavfli. Ular bizni osonlikcha sotib olmoqchi. Ammo men aslo sotilmayman. Men sizlar bilan qolaman. Vaholanki sen yolg'izsan, janob haqiqat go'y. Muxbir xabar sabablari dasturni to'xtatamiz. Shahar kengashi a'zolari garovga olindi. Afsuski, super qahramonning ish vaqti belgilanmagan. Bizning talablarimiz qondirilmaguncha kengash a'zolarini qo'yib yubormaymiz. Tushunarlimi? Bizlar esa bu dasturni niqobdagi o'rdakni chiqishi bilan davom ettiramiz. Men bilan kurashish befoyda va sizlar buni bilasiz. Shuning uchun jinoyatchilar imillamasdan qo'lingizni darhol ko'taring. Ye, sizlar emas, faqat anavilar. To'ppa-to'g'ri, shoshilib qoldik-da. Yashasin, qoyin! Shunchaligam hayolparaz bo'laman, men kiyimimni almashtirishni yoddan chiqaribman. Bu niqobdagi o'rdak. Bu niqobdagi o'rdak emas, bu Scrooge makim. Ikkovingiz haqsiz. Qanday qilasizlar? Sizlar tomosha qilgan kino tufayli sirli shaxs bo'lgan holda yaxshi ishlar qilish fikri kallamga keldi. Tushundim. Agar niqobdagi o'rdak Scrooge McDuckligini bilishmasa, xatti-harakatlarini boshqacha baholashadi. Ha, shunga o'xshash fikr. Ana endi bilib oldim. Bolalar, bizni uyda ajoyib qahramon istiqomat qiladi. Ajoyib. Ertangi kungacha xolos. Ertaga Scrooge McDuck yomon o'rdak emasligini hammaga isbotlab beradi. Bar, ikki o'chan, diqqat. Xonimlar va janoblar, menda muhim xabar bor. Dagbur fuqarolar niqobdagi o'rdakni g'aroyib qahramonliklaridan hayratda. Matbuot anjumanini to'xtatinglar, safsatani bas qiling. Senga nima kerak, Lawrens? Ertalabki gazetalarni ko'rsang bo'lardi, McDuck. Bu suratda niqobdagi o'rdak bankni o'marayotgan mahalla. Nima? Lekin sizlarni ogohlantirgandim. Niqobdagi o'rdak jinoyat yo'liga kirdi. Dak bu qahramoni o'ta xavfli. Endi nima deya olasan? Men xaliga, xaliga. U fosh etildi. Ku
Endi har qadamda qalbaki niqobdagi o'rdakni uchratasan. Salom, janob Magdak. Flinton, bu yerda nima qilyapsan? Men san'at muzeyini, tarix, madaniyat va tekinchilikni yaxshi ko'raman. Ha, darvoqe, ana va niqobdagi o'rdak chindan ham jinoyatchi ekanmi? Bu haqida eshitishni ham istamayman. Voy bo'l, kechirasiz. Xonimlar va janoblar, diqqat qiling. Baffi Baryu xonimning beg'araz yordamlari tufayli bugun e'tiboringizga muzeyning eng oxirgi namunasini havola etmoqchiman. Bu Napoleon Bonapartning shaxsiy buyumi hisoblanmish sof oltindan tayyorlangan popkorn idishi. Qarsaklaringiz. Voy dod, niqobdagi o'rdak. Voy firibgar. Ushlaguni. Leyune, to'xtating. Bu yana men, niqobdagi o'rdak bo'laman. O'rdak robot. Mana qoyat uchrashdik, nomard o'rdak. Endi sen bilan jang qilamiz. Meni taslim bo'lishimni istayapsanmi? Ha, agar qarshilik ko'rsatadigan bo'lsang, adabingni beraman. Bu ham kamlik qiladigan bo'lsa, kam tuyulmasligi uchun dodingni ham beraman. Xo'p, ne og'ayni? Taslim bo'l. Kelishdik, tutlangan o'rdak. Sen yutding va sovringa munosibsan. Juda ham to'g'ri ish qilding. Omon bo'l, amigo. O'rdak robot biron nima degan? Temirdan demang, bizni ko'tarib uramiz sizni. Ha, voy. Endi esa niqobdagi o'rdak haqida xabar beramiz. So'z haqiqatgo'y Lawrence'ga beriladi. Bugun niqobli o'rdakning yangi jinoyatlar qilgan mahali olingan rasmlarni ko'rasiz. Davomida esa Scrooge McDuck mamlakatdan daf bo'l seriali. Bo'ldi, taqatim taq bo'ldi. Bu chalkashuvlarga chek qo'yish kerak. Har holda niqobdagi o'rdak menman demasiz? O'zga iloj yo'q. O'sha firibgarni tutib televizionariga tomoshaga sudrab boraman. Niqobdagi o'rdaklar ikkita ekanligini isbotlayman. Ha. Masam bo'lgani, firibgar o'rdakdan esa darak yo'q. Haqiqiy niqobdagi o'rdak kimligini endi isbotlay olaman. Qo'lga tushdingmi? Qo'yvor meni. Hechamda o'g'irlangan popkorn idishini qaytarmaguningcha qo'yvormayman seni. Shashma, niqob ostida kim ekanligini endi bilib olamiz. Yo'q, yo'q, kerak emas. Unday qilma, kerak. Nohotki, Scrooge McDuck? Mana buni haqiqiy sovg'a desa bo'ladi. Nohotki meni boshlig'im jinoyatchi bo'lsa, ishonmayman. Endi nima qilaman? Bunga ishonmayman. Qanaqsan, sen boshqasini tutib olding. Anavi yerga qara, qayerga qaray. Firibgar, bir necha soniya avval shu yerda edi. Menimcha janob Magdak, o'z xazinaxonangizda biroz ko'proq cho'mni yuborgansiz. Hali aqldan ozganim yo'q. Menga qara, san'at muzeyi yonida sen ikkita o'rdakni ko'rding, shundaymi? Xo'sh, nima qildi? Nahotki tushunmayotgan bo'lsang. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Tushunmayapman, bos. Agar siz niqobdagi o'rdak bo'lsangiz, demak sizni qo'lga olishim kerak. Shundaymi? Hozir shunday qilaman. Kechirasan, o'rdak robot, ammo o'zga ilojim yo'q. Bu yigitcha jiyotlarimni kuydirib yubordi. Ha!
Skluch Magdak nomi ostida yurgan niqobdagi o'rdakni topinglar. U qurollangan va o'ta xavfli. Ehtiyot bo'linglar. Undan tashqari u ivigan va juda baxtsiz. Jinoyatchi, axir nima jinoyat qildim? Ochiqni aytganda bir narsani hech ham tushunolmayapman. Lawrence qayerdan borasizlarni olyapti. Balki niqobdagi o'rdak bitta emas, ikkitaligini isbotlash qo'limdan kelar. Ha-ha, shunday. Haqiqat juda qimmat turadiganga o'xshaydi. Ko'ramiz, haqiqat qo'y bu tomoshani yulduzi kimligini ko'rsatib qo'yaman. Yıldız deysen mi? Senki Kopkin'in yıldızlarını korsataman. Olmadım, yürüşmedim. Kimdir galiba tamam yolumu bekitip koydu. Kimliğini çümediyim mi? Artıkça uğrulma. Seni cüda mahkem bağlayacağım ben. Bu ne mi tamaşı? Senga aytgandim ku, niqobdagi o'rdak haqida qancha ko'p reportaj bo'lsa, reytingim ham shunchalar baland bo'ladi. Meni qo'limda Rio de Janeiroga chipta bo'ladi. Seni esa qamoqxona kutmoqda. Televizorni shunday qo'yayki, o'zingni so'nggi jinoyatingni o'zing tomosha qila olasan. Omon qol, Magdak. Voy, Lawrence haq, bitta nojo'ya harakat bilan pitsaga aylanishim hech gap emas. Oltin kapı yer kıraydı. Aslında yem saf oltin. Durgan cahindi kon. Şu işini kılışke mecbur ben. Bechora o'rdak robot, bunday urinishining sababi u meni ayamoqchi. Aslida u men emas. Eh, buni bilmaydi-da o'rdak robot. Shoshma, haqiqat go'y. Kamarimni olib ketibsan, ammo Hassanni unutibsan. Hech nima qila olmayapman. Bardam bol o'rdak robot. Janob Magdak, bas qiling, hazini yig'ishtiring, keling, qo'llarimizni siqib qo'yaylik, keling, keling. Voy. Uni chindan ham davolash kerak. Meni kiyimim magnit kuchiga dosh berolmaydi. Senda tuxum pochog'i qiladigan boshqa mashinam ham bor. Omon bo'l, o'rdak robot. Aslida sen xayrlashishing kerak. Men esa salomlashaman. Scrooge, kutilmagan sovg'a. Ko'zimga hammasi ikkita bo'lib ko'rinyapti. Birga bir urushamiz. Sen va men o'rdakka qarshi o'rdak bellashadi. Nohatki ular ikkita bo'lsa. Kuning bitti, Magdak. Qara, Magdak, men qurolsizman. Unda mana bu to'g'ri kelar. Ber. Mashhurliging bir zumda quladi. Niqobdagi o'rdak kiyimidan hech narsa qolmadi. Va nihoyat meni obro'yim tiklandi. Shahar kengashi savdo uyi loyihasini tasdiqladi. Lawrence esa qora tumshuq qamoqxonasidagi ob-havo va sport xabarlari uchun javobgar bo'ldi. Xo'sh, nima deysiz? Bir narsani bildim, xayrli ishlarni qilish uchun super qahramon kiyimini kiyish shart emas ekan. Ba'zida u xalal berishi mumkin. Ha, shunday. Ochig'ini aytsam, bunday shijoatni o'zimdan kutmagan edim. Qo'chqo'l, jinoyatchi! Biz yengilmasmiz! Yengilmasmiz! Faqat bu emas! Yo'q! Yo'q! Bolalar, ajoyib libos! O'xshadi!
Onangizning eng ajoyib xislatlari haqida aytib bering va u yilning eng yaxshi onasiga aylanishi mumkin. Sovg'a sifatida esa 50 dyumlik mana bu katta ekranli televizor tortiq etiladi. Men ajoyib onaman va eng yaxshi ona unvoniga munosibman. Muhimi yangi televizorlik bo'lmoqchiman. Buni isbotlash uchun nima qilish mumkin? Fantini tagliklarini almashtirish davri o'tdi. Tayyorlaydigan ovqatimdan esa jig'ildoni qaynaydi. Yaxshisi bir yil ichida yig'ilib qolgan kirlarni yuvib qo'ya qolay. 50 dyumli katta ekranli televizor deyarli qo'lga kiritildi. Film Yoshlar teleradioka. O'rdaklar sarguzashdi. 109 112-chi ko'cha tomon harakatlaning. Shubhali shaxslar qurollangan va o'ta xavfli. Endi esa homiylarimizga so'z bersak, onangizning eng ajoyib xislatlari haqida aytib bering va u yilning eng yaxshi onasiga aylanishi mumkin. Eng yaxshi ona men bo'laman. Go'yoki hammaga o'zim dushmanlik qilaman gaplariga hamohang. Men bu musobaqada g'olib chiqishim kerak. Hayatga yoqish uchun ona nima qilishi mumkin? Bolajonlarim uchun pishirib tayyorlayman. Yigitlar, onangiz pishiriq yuboribdi. Yoqqa cho'z. Eng yoqtirganim shokoladlisi ekan. Sizlarni juda yaxshi bilaman. Bu yerda biror bir asbob berkitilgan. Yangi rentgen uskunasida tekshiruv o'tkazamiz. Juda g'alati, bu yerda hech nima yo'q. Hech nima yo'qmi? Balki oyim adashgandir. Buni aslo kechirib bo'lmaydi. Agar shuni yemasam o'zimni kechira olmayman. Voy qornim. Nima gap ochofat? Bu onam tayyorlagan eng yomon pishiriq. Tushunarli. Bu pishiriq ichida hiqichoqli surpriz bor ekan. Oyoqdan ushla tonka. Endi oyog'ini tepaga qaratib ko'tarib tur. Nimalar qilyapsizlar? Salom oyijon. Jurnalistlar paydo bo'lishi bilan ularga ayting. Gavs ona yilning eng yaxshi onasi bo'lgani uchun bolalarini qamoqxonadan olib chiqdi. Qani ketdik. Ancha muncha topib qo'ydingizmi? 50-tagi yaqin bo'lish kerak. Nimalarni yig'yapsiz bolalar? Temir idishlarni. Ularni metallolomga topshirish mumkin. Har xonasiga bir tentdan berishadi. Ulg'ayavering, ishbilarmonlar. Ozoda sayyora harakatini boshladik. Yuringlar bolalar, yana ancha ishimiz bor. Qo'shnilarning axlat idishini tutmang. Kelishdikmi? Biz tutmaymiz, amaki. Qaytangi qo'shnilarni o'zi biz uchun axlat chelagini olib chiqib qo'yishyapti. Hamma kiyimlarini tozalab yuvganimni ko'rib Fenton hayron qoladi. Nima? Tarkibida polyester va alyuminiy bor? Suvda yutib bo'lmaydi. Yo xudoyim, Fentonni kostyumini rasvo qildim. Raqamli kodni kiriting. Kodli raqamni o'chirib yuboribman. Fenton kelyapti. Robot o'rdak kiyimini ishdan chiqarganimni bilib qolsa yangi televizorlik bo'lishim dargumon. Oyijon, bu yerda nima qilyapsiz? Kim? Menmi? Kiyimlaringni ilayotgan edim. Bugun ularni yuvib qo'ydim. Menikini-ya? Chindanmi? Siz juda ham mehribonsiz, onajon. Iltimos.
Yozma ravishda tasdiqlab ber. Keyinroq, hozir ishim bor edi. Xo'pmi? Shoshma. Robot o'rdak kostyumini kiymoqchimisan? Ammo bunga ne hojat? Aytmoqchi edimki, hozir biroz salqin. Yaxshi, mana bu yuvilgan toza sviterni kiya qol. Oyijon, g'amxo'rligingiz uchun rahmat, ammo menga hozir o'rdak robot kostyumi kerak. Kiyimini rasvo qilganimni bilib qoladi. Lui, bu safar seni keling. Uni qarang, Krekshaw xonim bizlar uchun bir dunyo temir tayyorlab qo'ydilar. Yana uchta o'yinga aylansak, ortga qaytsak bo'laveradi. Ortimdan olg'a ketdik. Berkitganim yaxshi bo'ldi. Yo'q, joyda yo'q. Fenton qiyomat qiladi. Katta ekranli televizor nasib qilmasa kerak endi. Keskin vaziyat keskin harakatlarni talab etadi. Bolalarga axlat tashlab ketmaslikni o'rgatish kerak. Afsus ularga. Xayrli tong, janob Magdak. Chindan ham xayrli. Ogoh bo'ling, janob Magdak. Ona Gavs o'g'illari bilan yana ozodlikka chiqib qoldi. Moyliklarimni himoya qilishim kerak. Tezda robot o'rdakka aylan, Fenton. Xo'p, janob. Shu zahotiyoq qarshingizda super qahramon paydo bo'ladi. Bir, ikki. Bu meni kiyimim emas-ku. Nahotki, men boshqa qutini olibman. Janob Magdak sezmasdan avval tezda borib kelay. Ana tayyor. Endi dasturni ishga tushiraman. O'rdak robot eshitadi. Yangi kod kerak. Oyjon, mana seni kiyiming, Fenton. Rahmat. Sen kelguningcha u yer bu yerini tozaladim. Bunday qilmasligingiz kerak. Bu menga yoqmaydi, yoqadi, ammo yilning eng yaxshi onasi unvoniga munosib bo'lgan nomzodni Fenton ana shunday ta'riflaydi. Kechirasiz, ammo men zudlik bilan kostyumni kiyib olishim kerak. Shoshma, men kodni o'zgartirdim. Kod deysizmi? Qanaqa bo'ldi? Sakraymiz u axlatga aylanamiz. Axlat robotmi? Yana 1-2 sent bo'lsa, boyib ketardik. Bu axlat emas ekan. U nimagadir o'xshash. Hammasini birlashtiramizmi? Xo'sh, bu yana nimasi bo'ldi? Bu super kostyum. Esladim, bu robot o'rdakniki. U biroz kichkina ekan. Boshimga sig'mayapti-ku. Menga ham to'g'ri kelmayapti. Bu topilma haqida Scrooge amakimga aytish kerak. Shoshma pushtoy, hozir aytmaymiz. Bu men robot o'rdakcha bo'laman. Senga qulaymi, Kyuy? Bu muhim emas. Muhimi men super qahramonman. Endi bir sakrashimda bir chaqirim nariga uchishim mumkin bo'ladi. Scrooge amakim ko'rib qolsalar, mazalari qochadigan bo'ldi. Tashvishlanma, Joey, hozir to'g'rilayman. Qani meni super asboblarim? Ishni chin ko'ngildan bajarding. Xavotir olmang. Unutmang, men super qahramon bo'laman. Bor imkoniyatimni ishga solib, vaqtni orqaga qaytaraman. Yuragim sezib turibdi, ishlar oson kechmaydi. Hoy, omon misan? Nega unday qildingiz, oya? Super qahramonlikka ham chek qo'yildi endi. Hozir, Fenton, yaxshi ona doimo farzandiga yordam beradi, demakki men senga yordam berishim kerak. Alo, bu seni. Eshitaman. Fenton, aka-uka Gavslar muzey tomon ketyapti. Biz ham o'sha yerda uchrashamiz.
Haqiqiy ona ekanligimni isbotlash uchun muzeydagi antiqa buyumlarni ko'rgani birga boramiz. Chiroyli tasvirni ko'rib, o'zgarib qolamizmi? Yo'q, chiroyli tasvirni ko'rib o'marib olasiz. Ortimdan. Monadak. Bu juda antiqa asar. Ha, oynasi ham antiqa qalinlikda ekan, juda ham qalin. Bu momo emas, o'zim bilan bir nimalar olganman. O'g'irlikda kerak bo'ladigan narsalar. Nega turibmiz? San'at asaridan bahramand bo'laylik. Tezroq, san'at tufayli san'atni saqlab qolish kerak. Kimni san'ati? Mushim emas, tezroq robot o'rdakka aylan. Bunga ehtiyoj bor deb o'ylaysizmi? Tezroq bola qol. Sakraymiz u, axlatga aylanamiz. Qo'rqmang, axlat o'rdak shu yerda. Axlat o'rdak? Aqli yo'q o'rdaklar kostyumini nima qilib qo'ydingiz? Hozir hammasi iziga tushadi, janob Magdak. Bu politsiya. Gavslar taslim bo'ling. Shunda jazoingiz yengillashadi. Yengillashadi deysizmi? Aytib qo'yay, Gavs ona o'z farzandlari uchun faqatgina asl nusxalarini o'g'irlaydi. Negaki u buyuk ona. Shundaymi bolalar? Shubhasiz onajon. Siz borsiz, biz bormiz. Siz o'rsiz. Axlatchilikka o'xshab turishni bas qil. Ana u o'g'irlarni ushla. Eshitaman, janob. Ketyapman. Qani o'g'lim olg'a. Sanitar sog'lomlashtirish boshqarmasi qoidasiga muvofiq qo'lga olindingiz. Bu muhim emas. Ortimdan tashqariga chiqing. Aniqrog'i politsiya mahkamasiga demoqchi edim. Meni ustimdan kulyapsizmi? Meni kompyuterimning imkoniyatlari cheksiz. Ko'rdingiz yaxshi, oyijon. Seni esa axlat o'rdak axlatxonasiga uloqtirib yuborishimizga to'g'ri keladi. Nimalar qilyapsiz? Sizlar bilan hali axlatxonada uchrashib qolamiz. Ana, Skruch amakim farqiga ham bormaydilar. Magjak, san'at muzeyidan reportaj. Gavs ona. Hoy, qaranglar. O'z bolalari bilan Monadakni o'g'irladi. Eshitdingizmi? Ular Skruch amakimga tegishli asarni o'g'irlashibdi. Men ham kostyumni kiyib ko'ray, iltimos, bir martagina. Maylimi? Bu o'g'il bolalarning kiyimi. Uni kiyishni senga kim qo'yibdi, vaysaqi? Bu nimasi? Nimalar bo'lyapti? Bu insofdan emas. Kim meniki? Kechamda endi men super qahramonman. Olg'a! Skruch amakimni badiiy asarlarini saqlab qolish kerak. Yuqoriga! Yana da yuqoriroq! Yo'q! Politsiyachilar adabadi deguncha biz qochib qolamiz. Qarang, axir bu robot o'rdak. Siz o'g'irlik qildingiz, ammo mendan qochib qutila olmaysiz. Axir bu yosh bolaku, oyijon. Ushlanglar uni. Shoshmang. Men oddiy bola emasman, men robot o'rdakcha bo'laman. Tushunarlimi? Mana bu sizga. Bera qol. Hoy, bu meniki, qaytarib bering. O'zingga buyursin. Biror nima o'ylab topish kerak. Ular bostirib kelyapti. Mana bu ularni to'xtatib qoladi. Iltimos, menga kostyumni qaytarib beringlar. Iltimos. Kim bo'lasami yo'mi, yig'loqqa? Endi esa men robot o'rdakchaman. Bu mittivoyni ushlanglar. Qaytarib ber. Ber deyapman. Qani tortib olchi? Endi meni hech kim to'xtata olmaydi. Bolalar, qo'lidagini olib qo'yinglar. Hamma ortimdan. O'zimizga tegishli narsani olib olish kerak. Yasha bor, Juy. Faqat olg'a. Ehtiyot bo'linglar.
Bolalar, bu gaps deganlari yana birorta o'g'irlikka qo'l urmasdan avval ularni to'xtatib qolish kerak. Ketdik. Ular ketib qolyapti. Bizni axlatchimiz qani? Tintin, qayerdasan? Men shu yerdaman, oyijon. Biz o'g'irlarni tutish bilan ovoramiz, sen esa qutida o'tirish bilan ovorasan. Men yo'q. Meni shaxsiy super qahramonimni qaytaringlar. Meni televizor olish imkoniyatimni qaytaringlar. O'sha matohni qaytarmasam, eng yaxshi ona unvonini ola olmayman. Mana bu boshqa gap. Mana shu do'konni bo'shatganimizdan so'ng meni o'g'illarim eng ketvorgan yigitlarga aylanadi. Shunda eng yaxshi ona kimligini hamma biladi. Ular kiyim do'koniga kirib ketyapti. Super qahramon kiyimini menga ber, iltimos. Yo'q, pishtoy. Bu erkakning ishi va bu ishni o'zim uddalayman. Mana ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Xush kelibsiz, xizmat xonim. Bolalarim uchun eng qimmat 4 ta kostyum bersangiz. Pulini qanday to'lamoqchisiz? Biz umuman to'lamoqchi emasmiz. Ularga bir qarang. Hozir bu mutahamlarni qo'lga olaman. Iltimos, men yana bir marta kostyum kiyay. Voy, samastan jim bo'lasanmi yo'qmi? Hoy, bu g'alat kostyumni nima jin urdi? Tushunmadim. Meni bosib qo'ydinglar. Kostyumim g'ijimlanib qoldi. Men buni uddaladim. Ona bola g'aslarni qo'lga oldim. Men dunyodagi eng kuchli robot o'rdakcha bo'laman. Men haqimda kitoblar yozishadi, kinolar olishadi. Bekor gapni bas qil, maqtanchoq va saqi. Buni qanday uddalading? Tushundim. Kostyum vaysaqi deganga o'tarkan. Vaysaqi. Vaysaqi. Oy! Vaysaqi. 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 Qo'y bari. Qo'y bari. Qo'y bari. Ularni mahkam bog'lang. Ular shu yerda, Fenton ishga kirish. Xo'p bo'ladi. Fenton. Voy, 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 voy. Skruvchini jiyalari qo'limizda ekan, ularni qo'yib yuborish uchun pul talab qilamiz. Voy, nimalar bo'lyapti o'zi? Voy, voy. Xudoyim, hech narsa ko'rmayapman. Meni ozod eting. Chiroqni kim o'chirdi? Voy. Sen ishni qo'yinlating, sen bilan faxrlanaman, ammo kimsan? Bu men, Skruch amaki. Pishtoy? Endi men super pishtoyman. Seni nazarga ilmagan edik. Qiz bolalar ham super vazifalarni bajara olarkan. Albatta-da. Shoshmanglar, robot o'rdak kiyimini qayerdan oldingiz? Nega u kichkina? Shoxshabalarni yig'ib chiqdim. Endi nima xizmat bor? Senmisan? Aslida hammasiga sen aybdorsan. Oya, bor gapni aytish vaqti kelganga o'xshaydi. U holda 50 dyumli katta ekranli televizor bilan xayrlashaversam ham bo'ladi. Afsus, eng yaxshi ona unvonini qo'lga kirita olmadingiz. Ammo biz uchun siz eng yaxshi ona bo'lasiz. Ha, qaysi ona o'g'illari bilan 20 yil bitta kamerada o'tira oladi, to'g'rimi oyijon? Meni bolajonlarim. Qarang, yangiday bo'lib qoldi. Ammo buni kiya olishim uchun yana bir necha kilogramga ozishimga to'g'ri keladi. Yilning eng yaxshi ona tanlovida yutmagan bo'lsangiz ham, men uchun eng aziz insonsiz. Shuni biling. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman, oyijon.
Fenton, meni eng katta mukofotim sensan. Aslida tanlovdan quruq qo'l bilan ketmadim. Seni axlat kostyuming uchun yilning eng yaxshi mexanigi unvonini oldim. Film yoshlar o'rdaklar sarguzashdi. Sanashni boshla. 1 2 yana 1. Bu yerdan bizni umuman topa olmaydi. 1 2 7 ketdi. Bu baba. Yo baba yashirinayotganimizni ko'rgan yoki biz yaxshi yashirinmadik. Ha? Ha? Pishdi oy. Allaqachon meni topishingiz kerak edi. Salom, biz bilan birga o'ynayotganingni bilmagan edik. Men ham yashiringandim, lekin meni hech kim topa olmadi. Kechir. Hech kim menga e'tibor bermaydi. Bermaydi, bermaydi. Unda emas. Marhamat, 4 kishilik gazlangan suv. Pishdi oy xonim, sizni ko'rmay qolibman. Endichi. Bamba bolalar, tezroq uyga kiringlar, sizlarga bir narsa ko'rsataman. Skruch amakim ham menga e'tibor bermayapti. Antiqa hisoblangan uzun dumli gorilla Afrika shimolida uchragan deb gazetada yozishibdi. Balki u yer yuzidagi yagona sirli hayvon nusxasidir. Makdak odamsimon maymunni uchratish uchun safari bo'ylab sayrga chiqadi. Xo'sh. Uni tuta olaman deb o'ylaysizmi? Men babbani xaroyib tumshug'idan foydalanaman. Gorillaning isini faqat babba olishi mumkin. Babba uyaltirib qo'ymaydi. Biz ham borsak maylimi? Biz maymunlar haqida ko'p narsani bilamiz. Albatta, men xursand bo'laman bolalar. Bu menga ham tegishlimi, Skrucha Mayki? Ah, shtoy, bu ertaligini bilmabman. Bunday sayohatni butun umr orzu qilgandim. Kichkinagina qizaloq uchun bu judayam xavfli sayohat. Shuning uchun sen... Lekin, Skrucha Mayki... Shoshilish kerak bo'lmasa bu gorillani bizdan oldi tutib ketishadi. Qani tezroq? Skrucha Mayki... Bolalarni uydan qolmasligi aniq ekan, men ham sayohatga chiqaman. Hali shoshmay turinglar. Biz norozimiz, omadli Jek. Xarajatlarimiz osmonu falakka ko'tarilib ketdi. Soqol va mo'ylovni o'zi falon pul. Bizga pulimizni bering. Hoziroq pulimizni bering. Kelinglar, kelinglar, urushmaylik do'stlar. Menda tejab bo'lmaydigan xarajatlar bor edi. Bilasiz-ku, yong'oq pochog'idan mag'zini ajratib bo'lmaydi. Menga biroz vaqt bering. Deylik, biror hafta. Buni unut, biz ish tashlaymiz. Hammamiz ish tashlaymiz. Shoshilmanglar, jur'atingiz yetmaydi. Yetmaydi deysanmi? Hali ko'rasan. Ketaversin. Menga tip chiroqlarini avvalgiday charaqlatadigan yangilik kerak. Olam shumul yangilik bo'lish kerak. Nima? Skruch maymun ovlayapti. Balki bizning dumli gorilla mening baxtli yutug'imdir. Skruchni yengish uchun menga. Hay, popkorn qani? Marmelad va shokoladlar qani? Aka-uka gavslar kerak. Ay, yigitcha, bu qanaqa sirk bo'ldi? Yopilgan sirk deb o'ylayman. Afsus, katta akamizni tug'ilgan kuni edi. Unga madaniy dasturni va'da bergan edik. Lekin... Quloq soling, do'stlar. Sizlarga bir taklifim bor. Maymunlar va eski og'ayningiz Skruch ishtirokidagi tikni ko'rasizmi? Zo'r tomosha bo'ladi. Bundan bizga nima naf? Qani aytchi. Bo'lmaygina daromad va oshqozoningizga siqqancha shirinlik. Nima deyishga ham hayronman. Biz rozimiz, rozimiz. Shoshilinglar bolalar, uzun dumli gorilla bizni chakalak zorda kutyapti. Yaxshi bolalar, menimcha bu yerda arvoh bor. Ha. Yonma-yon yuring, bu yerda adashib qolish hech gap emas. Faqat shu yetmay turgandi. Qanday shunday, baba, davom et. U istagan vaqtda is olishga tayyor. Mana u. Yo'q, gorillasini qidir. Xo'p bo'ladi. Tezda topiladi deb umid qilaman. Ha, lekin oldinda bizni nimalar kutayotganini hech kim bilmaydi. Voy voy voy. Epshtoy.
Kurucamaki, kattaligi uchar ajdarho deb bo'lgan hayvonni ko'rdim. Seni yoshingdagi qizlarga hamma narsa katta bo'lib ko'rinadi. Mana bu unday edi. Kattagina. Men senga uyda qol degan edim. Bu yerda nima qilyapsan, pishtoy? Lekin Kurucamaki, hamma narsalarim yonimda. Sizga xalaqit bermayman. Mana meni lenta bog'lagan qo'g'irchog'im Kreki, mana bu yerda kakao. Meni hatto sezmaysiz. Axir o'zingiz kichkina demaganmidingiz? U tomonga. Qaranglar, u isoldi. Uzoqlashma, pishtoy. Biz ham uzoqlashmaymiz. Yuringlar, yigitlar. Banan. Qorni och gorilla iz qoldiribdi. Qotni to'qligida uchrasak yaxshi bo'lardi. To'rlarni tayyorlang, bolalar. Uni tutish shartmi? Agar iltimos qilsak, o'zi biz bilan ketishi mumkin, qo'xir. Maylimi? Tayyorlaninglar, yigitlar. Biz uni shu yerda tutamiz. Biz maymunlar shu yerdamiz. Eshitdingizmi? Banan deguncha. Yordam bering. Rahmat, sen yaxshi gorillasan. Sen uzun dumli gorillasan. Skruchamakim seni qidirayotgan edi. Endi esa biz uni qidirishimiz kerak. Biz o maymunlardan hech qachon qochib qutula olmaymiz deb o'ylagandim. Bolalar, pishtoy qayerda qoldi? Pishtoy, alvido. Jinursan, biz uni asray olmadik. Kim biladi bu himoyasiz kichkintoy qanday qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. Yana bitta kakao, janob gorilla. Nima? Ay, siz qo'g'irchog'imni allalamoqchimisiz? Marhamat. Bilasizmi, siz hech qanaqasiga gorillaga o'xshamaysiz. Siz paxmoq voysiz. Qarang, siz katta maymunsiz. Juda-juda bahaybatsiz. Ammo qanday? Qani qasiga? Bu yerda hamma narsa katta ekan. Kepalik, men avval ko'rgan chigirtkadek katta ekan. Nima? Ay, siz bularning sababi suvda demoqchimisiz? Qo'sh-qo'sh qaranga. Bu bilan qorin masalasini hal qilsa bo'ladi. U shu yerda. Meni omadli chiptam. Ushlanglar. Aka-uka qafslar. Voy, uni ushladi. Ushlanglar. Nimalar bo'lyapti o'zi? Buvim tez o'sasan degandilar, lekin bunchalik tez emas, tur. Hayronman. Stoy! Stoy! Qayerdasan? Bapa istopdi. Bu kimning izi bo'lishi mumkin? Aka-uka gavslarniki. Hech kim bu izlarni qo'ng'iznikiga o'xshatmagan edi.
Bizni faqat yer qimirlashi qutqaradi. Skruch amaki! Skruch amaki! Shoy! Qachon ulg'ayish kulgurding? Hammasi suvni deb bo'ldi. Qanaqasiga? Qanaqa suv? Eslay olmayman. Men pishtoyni tez ulg'ayishini oldindan sezgan edim, lekin bu darajada emas. Uni qanday qilib oldingi holatiga qaytarib, uyga olib ketishni o'ylash kerak. Xavotirlanishgan hojat yo'q azizam. Tez orada bizlar Dakortga yetib olamiz. Rahmat, Skruchamayki. Umid qilamanki, sharlar bizni uyaltirib qo'ymaydi. Aks holda katta ko'ngilsizliklar yuz beradi. Qani qizaloq, og'zingni ochib a degan, faqat pastroq ovozda iltimos. Bu aks sado xuddi zavod quvurlariga o'xshash. Doktor Fon Krak, uni nima qilsak bo'ladi? Ginnes rekordlar kitobiga xabar berishingiz mumkin. Hazillashayotganim yo'q. Uni o'z xonasiga qaytarish kerak. Kallangizni ishlatsangizchi. Kallani ishlatish kerak. Ishlatish kerak kallani. Kallani ishlat. Oo, Fon Krak, sen dahosan. Nimalar deyapsiz o'zi? So'nggi marta malakamni oshirayotganimda bir hamkasbim o'z bemorga kallani kichraytiruvchi dori bergandi. Haligi nima deya? Baxtga qarshi nomini ham eslolmayapman. Nima deya? Unga qo'ng'iroq qiling. Men bir bolaga noto'g'ri dori berib shaytonlatib qo'yganimdan beri u men bilan gaplashmaydi. Buni foydasi yo'q. Balki mana bu yosh bolalar ensiklopediyasidagi formula yordam berar, a? Gorilla tuki, ko'rshapalak qanoti. Men yo'lini topdim. Shu yerdan jilmang, men tezda qaytaman. Qachon keladi? Biz uni kun bo'yi kutdik. Kechirasiz, janob. Men Pishtoy xonim uchun hozirgina tushlik buyurtirdim. Yana 300 dona gamburger. Ay, Pishtoy, bas qal, uyqulab ketadi. Kechiring, Skruchamayki, qimirlamay o'tirish qiyin bo'lyapti. O'zimizni bolalar bilan nariroqda o'ynasang bo'lmaydimi? Ular men bilan o'ynashni istashmayapti. Berkinmachoq o'ynamoqchi edik, lekin bu holatida u qayerga ham yashirinar edi. Biz uni bassenga tushirgandik, ichidagi suv chetidan toshib ketdi. Futboldan keyin esa bobo haligacha o'ziga kela olmayapti. Oldingi holimga qaytsam edi. Meni payqashmayapti deb hech qachon shikoyat qilmagan bo'lardim. Bas qil, Pishtoy, katta qizlarga yig'lash yarashmaydi. Yaxshi, dam ol, ertalab bir gap bo'lar. Xo'p bo'ladi, Skruchamayki. Xayrli tun. Xayr. Xayrli tun, Pishtoy. Navbatdagi xabar homiyimizdan. Dunyoning mo'jizasi bo'lmuş eng uzun dumli gorillani faqat bizning sirkda ko'rishingiz mumkin. Faqat bizda. Bunaqasi bitta. Gorilla, paxmoq voy. Seni qafasga solishdimi? Endi mendan ko'rishadi. Men bunday nohaqlikni ko'tara olmayman. Fon Krak, formulani qo'lga kiritdingmi? Deyarli kiritdim. Bir narsani hisobga olmaganda hammasi tayyor. Aynan nimani? Oxirgi narsa yetishmayapti. Aytsam ishonmaysiz. Uzun dumli gorillani 3 dona tuki. Yon atrofingizda bunaqasi yo'qmi? Skruchamayki! Pishtoy g'oyib bo'ldi. Qanaqasiga, yarim tunda bunaqa bahaybat mavjudot qayerga ham yo'qolardi. Bunga javob topish juda ham qiyin. Paxmoq voyim, janob Gorilla,
Xavotir olmang, bu menman. Faqatgina sizdek kattalashdim xolos. Balki bu sizni ozod qilishimda qo'l kelar. Bugun nonushtaga nima tortiladi? Turinglar masxarabozlar. Ichkarida kimdir bor. Chiqib qoling. Ishongim kelmayapti. Tonka bilan barzangi sendan bahaybati yo'q deyishardi. Janob Gorilla, sizni xafa qildirib qo'ymayman. Shoshmang xonim, shoshmang. Mana bu shirinlik va 5 yilga kontrakt faqat siz uchun. Yo'ldan qoch. Janob Gorilla, to'xtang. Baxmoq voy, qayting. U mahluq meni tomoshamda qatnashishi shart. Aniqrog'i kim? Qizmi yoki maymunmi? Uni qanday qo'lga kiritasan? Baxmoq do'stini qo'lga olaman. Ketdik. Janob Gorilla, Baxmoq voy, qayerdasiz? Janob Gorilla. Ahmoq voy. Bu mahluq. Mahluq. Bu Godzilla. Shoshma, ular seni qulashmayapti. To'xta. Man ki qidiruvga e'lon bergan yaxshidir, a? Ustoy. Hammasi to'g'ri, general. Tanklar, armiya va aviatsiyalarni yuboring. Hayronman, endi nima qilamiz? Janob Magdak, hozirgina televizorda ko'rdim. Va menda yaxshi xabar bor. Ana sizni maymuningiz. Eng kerakligi, vaqtni qo'ldan boy bermaslik lozim. Bu nima? Biz uchyapmiz. Ana u! Biz gorillani hamda qizchani qo'lga olamiz. Bizni tinch qo'yinglar, yaramaslar. Tinchinasiz, Fonkrak, odat bo'yicha kompaniya vertolyotlarida deyarli uchmayman. Qo'rqinchli yeri yo'q. Ehtiyot bo'ling. Tuklar endi menda. Hozir zo'r narsa ko'rasiz. Skruch yana qarshimda. Qanotlarni sindiring. Jonim bilan. Xavotir olma, Baxmoq voyim. Hech kim Skruch amakimga bas kela olmaydi. Qo'rqma. Naqadar vajohatli, kuchli qizcha. Kechirasan, Jek. Ammo sirkingda maymunlar ishtirok etmaydi shekilli. Voy, voy, voy. Mana shunday. Voy, bu nimasi? Yordam bering. Fonkriak, uni faqat boshini kichraytirdingiz. Uzr, adashtirib yuboribman. Ikki hissani o'rniga bir hissa qo'shibman. Yordam bering! Yordam! Ay!
desam pishtivoy. Scrooge amaki, siz uni qafasda saqlamoqchimisiz? Bu uyga oborish uchungina xolos, pishtivoy. Xavotir olma, paxmoq voy, katta bo'lishim bilan oldinga boraman. Voy, men yoshni nazarda tutgandim. Hayır, hayır. Yura qol, pishtivoy. Endi kechgacha o'ynasak ham bo'ladi. Bundan buyog'iga sendan ko'zimizni asla uzmaymiz. Ha. Film Yoshlar teleradio